Alaykum hammaga. Biza hozir Dilnozaxondan massaj olib kelyotgandik. Nevaralarimni olib boryotgandim massajga. O'zi anchadan beri Dilnozaxonni taniymiz. Qo'llari juda yengil массажистка lar. Katta nevaramni olib bordim. Sal yurishga qiynaluvdi. Chopqillab yurib ketdi bolam. Qo'llari juda yengil, muomalalilar. Bolalar bilan yaxshi ishlaylar, xushmuomalalar. Ularni qatorida o'zimga ham yelkamga ozgina massaj oldim. Ancha davo topdim. Juda qo'llari yengil. O'zi ularga reklama muhtoj emas edi. Juda qo'llari yengil. Массажистка lar bizga juda yoqqanlar. Ancha yildan beri ularga nevaralarimni olib boraman. Dilnozaxon, rahmat sizga kattakon. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Hamisha shunaqa xushchaqchaq, xushmuomala bo'lib yuring. Rahmat kattakon.